Sizler har meyre yaşımızlar. Şunlara hazır asabım büzülü attı. Bilesiler, ben her dönem tavsiye edilen narsalarımı özüm birinci yiyip görmem, özüm birinci görmem, misal üçün kiyip görmem, özüm hemen narsasını birinci görüp, yine tavsiye edilmem. Çünkü ertek yine başka narsa tavsiye etsem, sizler alışılı üçün, sizlerin inançıyla menge birinci orunda, de doğrusu. Hazır bir tek kız menge bir tanesi yuvardı de, şuna asabım büzüldü hazır. Menge çıralı yıkıp yuvargendi. O kızga falgasız narsalarsız yuvargan shunda ani sochli chiqayotibdi ichidan blogerga zo'r qilib yuborib oddiy xalqqa qanaqa u nima ular odam emasmi ular pul to'laydi misol uchun bizga ular pul to'lab ham mahsulotini berib reklama qildiradi-da videoni chiroyli qilib bizga berishadi-da oddiy odamlarga qanaqa u nima ular odam emasmi men tushunmayman hozir men profillarini qo'yaman kimligini vabshe ulardan hech narsa olmaylar men постоянно olardim bilmayman bu safar parod qildilar juda yomon qattiq xafa bo'ldim shu ayoldan Ben judayam ko'p eshitibman. Blogerlarga har doim zo'r narsa yuborishadi, deymiz. Misol uchun narsa kiyimlar berishotganda bizga podarishni qilib chiroyli qilib yuborishadi-da. Oddiy xalqqa oddiy paketga, musor soladigan paketga ham sab berishadi. Nima bu? Qanaqa bu odam ajratish? Ular pul berib olishotdi-yu, sizga klient qaytib kelgani yaxshi-yu. Naprot, deb ketvorgandan ko'ra, mana bu blogerga bunaqa yubordi, odam ajratmaylar. Unaqa bu yaxshi emas bu. Men Вообще bu narsaga qarshiman. Bizga zo'r narsa yuborib, oddiy odamlar bizdan tavsiyani ko'rib, sizga zakaz qilsa, sizlar ularni minsimi atvet qaytarasizlar. Unaqa bo'ladigan bo'lsa, har bitta men tavsiya qilgan insonlarimni profilidan menga qanaqa kelgan bo'lsa, ularga ham shunaqa kelmasa, har birini qo'yib chiqaman profilini. Menga polni jaloba qilishadi podpischiklarim. Menga ishonishadi. Men hech qachon noto'g'ri yoki kerak emas yoki xato narsalarni tavsiya qilmayman. Men har doim kerakli narsalarni tavsiya qilganman. Shuning uchun hozir profilini qo'yaman, ko'rasizlar. Endi bundan keyin tavsiya qiladigan bo'lsam, yish ovqatlarni, ya'ni ovqatlarni tavsiya qilayotganimda men bitta podpischikimdan misol uchun istoriyamni ko'radigan aktiv qaysidir qizni tanlaymanda, shu Toshkent shahrida turadigan qaysidir qizni tanlaymanda, o'shanga birinchi o'sha ovqatni yuborishadi, yoki o'sha pishiruvni yuborishadi, ular yeb ko'rishadi, keyin menga ular videoga olib, rasmga olib yuborishadi. Agar yoqsa menga yana boshqatdan pishirib, xuddi shunaqa qilib yuboradilar. Keyin men tavsiya qilaman, ham pulini, ham mahsulotini olaman. Endi bundan keyin unaqasi bo'lmaydi. Вообще oshvordinglar endi. Unaqa odam ajratmanglar. Men yomon asabim buzildi. Men podpischiklarimni bunaqa jalba, bunaqa gaplar eshitadigan bo'lsam, вообще sharmanda qilib tashlayman endi mana shunaqa pishiruv pishiradigan, ovqat pishiradigan ayollarni.